Kimdir Rasulullohni haqorat qilayotgan bo'lsa, masalan, albatta mahzun bo'lamiz, albatta mahzun bo'lamiz. Lekin hech qachon undan katta va og'ir ishga musulmon odam qo'l urmasin. Fitnaga yurib qo'ymaylik, birodarlar. Fitnaga yurib qo'ymaylik. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda "Kafaynakal mustahziin" degan, birodarlar. Payg'ambar alayhissalomga Alloh va'da qilgan: "Ey Muhammad alayhissalom, biz sizni masxara qilganlarga o'zimiz kifoya qilamiz" degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam himoyasi bizga qolmagan, birodarlar. To'g'ri, sha'nimiz borasida himoya qilamiz. Lekin ulamolarimiz nima deyapti bugun? Rasulullohni himoya qilish o'zimizni sunnatga to'liq yurishga harakat qilishimiz bilan bo'lsin, boshqa narsa bilan emas. Kimdir Rasulullohni haqorat qilayotgan bo'lsa, ayb unda emas, birodarlar. Ayb bizda. Bizda. Bizning oramizdan kimdir kelib yoki kimdir chiqib Rasulullohni haqorat qilgan bo'lsa, ayb unda emas, ayb o'zimizda. Biz Rasulullohni sunnatlarini ko'rsatib bera olmayapmiz. Rasulullohni ularga tanitib bera olmayapmiz. Holbuki biz ummati Muhammad deb da'vo qilamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovatlar yo'llash bilan da'vo qilamiz. Iddao qilamiz. Ikki xil odam bor, birodarlar. As-sa'idu wal as'adu. Biri baxtli odam, ikkinchisi undan baxtliroq odam. As-sa'idu, baxtli odam kim? Baxtli odam Rasulullohga salovatni aytishni o'ziga vazifa qilib olgan. Kuniga masalan shuncha salovat aytadi. Har namozdan keyin aytadi. Har safar Rasululloh nomlari zikr qilinganda salovat aytish vazifasida u davom qiladi. U baxtli odam. Ammo undan ham baxtli odam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovat aytish bilan yashaydi. U shunday salovat aytadiki, u salovat uning uchun havo, uning o'pkasini to'ldiradigan, uning uchun suv, uning chanqog'ini qondiradigan, uning uchun taom bo'ladi, uning quvvatiga quvvatini beradigan badaniga. Ana bu odam, salovatni bunday aytgan odam, birodarlar, eng baxtliroq odam bo'ladi. Bir ayol solihlarning birlarini oldiga yig'lab keldi. Shu qadar yig'layapti, deyapti haligi solih odam. Otasini yo bolasini yo erini kimdir o'ldirib qo'ydi deb o'yladim. Nega yig'layapsan, dedi. 3 kundan beri Rasulullohni ko'rmayapman tushimda. 3 kecha bo'ldi. Nima, sen shunga yig'layapsanmi? Ha, undan oldin ko'rarmiding? Undan oldin har kecha ko'rganman umrim davomida. Faqat 3 kecha bo'ldi, uzilib qoldi, deb dod solib yig'layapti. Shunda haligi solih odam birdaniga o'ziga keldi va savol berdi. Salovatdan nima virding bor? Nima vazifa qilasan desalar, har kuni 15 ming marta salovat yo'llayman Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga, degan edilar. Biz masalan Rasulullohni haqorat qilsa bir vatandoshimiz jahlimiz chiqyapmiz. Bizni ko'tarishga harakat qilayotganlar bo'lyapti. O, ko'taril, uni o'ldir, boshqa qil. Bular hammasi provokatsiya, birodarlar. Bular fitna. Internetda o'tirganlar zerikib qolishdi. Bir yil meni gapirishdi. Undan keyin kimni topishdi? Oxiri anchadan beri jim bo'lib qoldi, nimadir qilish kerak. Bir ayolni gaplashib chiqardi-da, oxiri shu gaplarni ayttirib endi bong uryaptiki, mana musulmonlar jim o'tiribdi, sizlar iymonlaring unaqa bunaqa. Bular hammasi fitna. Fitna, birodarlar. Ularga quloq solmaylik. O'zimiz Rasulullohni ko'proq taniylik, sunnatni o'rganaylik. Hech bo'lmasa aqalli salovat aytishni eplab qo'yaylik, inshaalloh karim. Haqorat qiladiganlar ham chiqmaydi, boshqasi ham bo'lmaydi.